Amerikada konkursda birinchi o'rinni oldim. Eng zo'r ovqat pishiradigan, shirin ovqat pishiradigan va eng toza ovqat pishiradigan nomzodlik bo'yicha birinchi o'rinni, ya'ni grant o'rinlarini oldim va oltin medallarga sazovor bo'ldim. Shuning uchun bugun sizlarga amerikanskiy konkursda nima tayyorlaganimni ko'rsatib bermoqchiman. Kapsikda hammamiz yaxshi ko'radigan pisochni xamir tayyorlaymiz. Smetana, tuxum, un, razrıhlitel, tuz va ozgina shakarda. Men ikki xil xamir qildim. Ko'proq shakar solib qildim va kamroq shakar solib qildim. Misnoy pirog uchun va tvorojnik uchun ham misnoy pirog uchun ham ozgina shakar solaman qizlarjonlar. Masalan, agarda qaymog'inglar yoki smetananglar achib qolgan yoki sal-pal hidlangan bo'lsa, shakar ularni hidini yoki kisloy mazasini oladi. Ikki xil xamir qilib, ikki xil nachinka qilib, hammasini ustilari qizargunicha va ichlari pishgunicha, ko'nglim xotirjam bo'lgunicha ushadim duxovkada. Keyin esa tvorojnik ustiga saxarli pudra surdimda, keyin esa sovutdim ularni. Hammasi sovigandan keyin dasturxonga bolalarga tortdim va bolalar ham maza qilib yeb olishdi. Ha, aytgancha konkursda o'tirgan jyurilar ham maza qilib yeb olishdi. Kameradan ishlash jarayonimni ko'rib turishdi. Bu darajada ozoda qizni, bu darajada qo'lin shirin qizni hech qachon ko'rmaganmiz deb tanbeh ham berishdi. Menga bu konkursda juda ham yoqdi uchastovать qilish.